Şöyle boldu çıktı. Video yaracağım. Ben Primat Toshkentdan Moskvaga mana nafravinamizni olib kelib qo'ydik. Mana ich sharoitlari aziz vatandoshlar. Kansaner, zaryadchiklari bor, xolodilnik, televizorlari bor, issiq suv, sovuq suv ishlab uchun sharoitlarimiz hammasi bor. Mana televizorlari bor akalar. Hojatxonalari bor. Bari yoqa aroningni olib o'tdim. Moli yopsam, mana mashinani yopsam. Mana yopsam. Nima? Mashina o'qituvchilar beradi-ku. Ko'rsataman. Mana mashina ko'rayotgan o'qituvchilar emas. Mana o'qituvchi mana. Jiyanimizni urib eshitdagi olib chiqib qo'yibdi. Samini qiz qanchiq? Qiz Amira qiz. Amira qiz. Ey, ey. Qatta turganlar. Mən məktəbdə dururam, məktəbdə oxuyuram, görürəm. Boldu. Boldu, qızım. Gəlməyin, qarab gəlməyin. Mən xatırlayın açdım. Boldu. Ya oxucu başlayıb qaldı. Siz açdım ki açdım. Mənim nə xəbərim var? Hörmət də buna yaptı. Gəl, otur mənə. Otur. Chinni emas, u zvanoy bilan urdi. Zvanoy do'yki olib, ashik olib qo'ydim. Mana, ona uni mana shu, mana shu, mana. Mana shu ko'rayotgan mana shu zvanoyingiz bilan shu o'qituvchingiz mana. Nima qilsa qilar? Tosh olib kelib urdi-ya. Sizga bas, sizga bas. Tosh olib kelib urish. Hozir qo'tqizib ketaman. Oziqqa. Oziqqa. Nima gap? Nima gap?